Oppa, tayyor. Ana bo'ldi. Olib keldim men bu xaljinga. Qishloq nimaga menga yordam bermadi? Qopun, men oshpaz uchun kiyim qildim. Qo'rqdim mana. Ha, oshpaz uchun kiyim giysammi? No, mayli qishloqqa yaxshi qilibsan. Va vashi o'g'ir ekanda. Ketdim men bu yerdan bo'lmasa. Ey qopun, men bu yerdan olmalarni qilib qo'ydim. Qarang, hammasini rangini bo'yicha. Ha, yaxshi bo'lmasa qishloqqa qo'yib qo'ydingmi? Hammani qo'yib qo'yibsan. Qizil, sariq, yashil juda ham zo'r bo'lmasa. Qopun, ozgincha dam olsak bo'ladimi? 10 daqiqacha dam olaylik. Men ham qo'l sulaman. Ozgincha dam olamiz. Hamma do'stlar, men otim Qopun. Men yangi videoimga xush kelibsizlar. Do'stlar, nima qilyapsizlar? Nima qilyapsizlar? Tushuntiringlar menga ham deb so'rasanglar. Biz mana katta uy ichida restoran ochamiz. Ha, haqiqiy restoran ochamiz. Odamlar uchun narsa pishirib beramiz, sotamiz, xullas. Mashta ham o'chirishadi. Men hozir bu yoqqa xolodilnik olib keldim. Bu qishloq qila olmalar. Ha, Qopun, cho'ta zeriq qolgan odamdan olgisam kelmayapti. Xolasa o'ynaymiz. Hozir uxlasam kelman. 1 soatga qolib kelaman. Qopun, vaqtimiz yo'q bizlar. To'g'ri desa qishloq lekin nima o'ynaymiz? Qanday qo'lamacha o'ynaymiz? Qanaqa qo'lamacha o'zi oyog'im yiqilib tushayapman. Qo'q qishloqqa. Davay bo'lmasa kim birinchi shaxtdan almas topish. Qanaqa shaxtdan kim birinchi almas topish? Men xolodilnik ko'targanman. Qo'lim juda ham og'rib ketdi. Yo, bu ham bo'lmaydi. O'yin bormi? Qanaqadir ishlama qilmaysan? Ha, Qopun, ishlama qilmaysan, o'ynaysanmi? Davay bo'lmasa bekimacha o'ynaymiz. Ishlama qilmaysan-ku. Bekimacha. Bo'lmasa birinchi bo'lib men bekinaman. Mayli Qopun, biz uchalamiz qidiramiz seni bo'lmasam. Sen yaxshi bekinasan-ku. Men juda ham zo'r bekinaman. Davay sana o'ylashyapti. Mashta sanaymiz ham. Bo'ldi qishloqlar obbo qatta bekinish ham o'ylamadim-ku. Do'stlar qaqqa bekinsammikin o'ylab topish kerak endi. Men kichkina uylarga bekinsammikin, yo'q, bu yoqqa tomiga chiqolsammikin, ko'rinib qolaman. Bo'lmaydi do'stlar, bo'lmaydi. Obbo tezroq bo'lish kerak. Hozir ma'mulaga suvni chekira olsammikin, yo'q, ho'l bo'lib qolaman-ku axir. 91 nima o'sha 91 kelishdi, hozir 100 kelishdi, o'sha meni qidirishadi. Men stulning orqasiga kira olsammikin, 94 95 obbo haqqa bekinsamikin sandiqqa. Sandiqqami yoki xolodilnik, davay xolodilnik orqasigami yoki xolodilnikka bekinib mana bo'ldi. Xolodilnik yoqilmagan-ku, mana machaqa bekinib olman. 99 100 qidirishni boshladik bo'lmasam. Stop. Bilaman siz hozir meni kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Meni maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz meni maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videoyingizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos obuna bo'ling. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Do'stlar bo'ldi, ana qishloqlar qidirishni boshladi. Navoiy bo'lmasam ajralamiz. Oq qishloqqa saychi, kirma Qopun uyiga kelaman. Kichkina uylar yoniga borsa, aqrang qishloqqa davay qidiringlar. Kimdir bu yoqqa kiryapti do'stlar, kimdir meni uyimga bordi. Xo'p, Qopun qayerda bo'lishi mumkin? Qopun xolodilnik orqasidami? Yoki sandiqcha bekin oldimi? Yo'q, o'zi nimaga xolodilnik yoqilmagan? Xolodilnik yoqib qo'yamiz, buzilib qolsa-chi yana. Obbo, xolodilnik yo'qotdi do'stlar, suvib ketaman-ku. Nimaga xolodilnik yo'qadi? Tushundik, Qopun yo'q ekan, ketdim men bundan. Obbo do'stlar, xolodilnik yoqib qo'ydi. No, mayli, zato menda issiq kiyim bor-ku, to'g'ri, mana issiq tastovka bor-ku, mana Qopunda so'yib qolmasam kerak endi, to'g'rimi do'stlar? Mana shu o'tiraveraman endi. Hozir ozginchagina bo'layman, qishloqlar taslim bo'ladi, keyin bu yerdan chiqsam bo'ladi bu xolodilnikdan. Chunki ko'p o'tirsam bo'lmaydi bu xolodilnikda. Lekin kiyimim to'g'ri, so'rov uni mayli. Bo'ldi. Cho'ta so'yib ketaman dedi do'stlar. Yarim soat o'tdi, 30 daqiqa o'tdi. Cho'ta vashi so'yib ketaman. Vashi emas, normalni so'yib ketaman do'stlar. Qishloqlar boshqa bu yoqqa kirgani yo'q. Qopun qayerda bo'lishi mumkin? Cho'ta Qopun vashi ko'rmayapti bu yerda. Uyda ham yo'q, boshqa ham yo'q. Nima shaharga ketib qolganmi yoki bizlar qishloqimizdan ketib qolganmi? Qanaqa sizlar qishloqlarga ketib qolaman? Qana bo'ldi, qishloqlar chiqib ketishdi do'stlar. Sal nafas oldi. Nafas oldim. Qishloqlik yot yopishim kerak. Yana kelyaptimi bu yoqqa? Boya ko'chadan gapirgan demak. Qopun bo'tamikin, balki u qishloqqa yetuvdim tekshirganda. Sandiq orqasidamikin? Yo'q, tomga chiqib olgan. Yo'q, tomga ham chiqib olmagandir endi, tomda ko'rinardi. Vosh suyib ketaman, lekin do'stlar cho'ta bilmayman qancha soat o'tdi, lekin men juda ham suyib ketaman. Nima qilishni ham bilmayapman do'stlar. Vosh yuzim
qarayli so'yib ketganini qaltirab ketaman. Chiqsammikin a? Yo'q, chiqsam hozir men yutqizaman-ku axir. Shu yerda qornim ham sal och qoldi borum. Hozir chiqsammikin a? Qishloq qilib chiqdi bu yerda ko'rinmayapti. Sal so'rov kiyim kiyib olishim kerak. Axir qishloq banaqa aytuvdi-ku menga oshpazlik kiyimini tanlab olmadi. Balkim o'shani kiyib olsammikin ham rostdan ham yaxshi bo'lardi. Yo'qmikin qishloq qilib? Yo'q, bu yerda yo'q ekan. Issiqqina havo mazza. Tezroq bo'lish kerak, tezroq bo'lish kerak. Qishloq qilib meni qo'rqamasam men yutishim kerak albatta. Do'stlar, hozir oshpazlik kiyimini qayerda edi? Mana shu sandiqlardanmikin ovqat olsammikin yoki ovqatim qornim ochib ketdi. Mana bo'ldi. Kimni o'g'lim qishloqlar yotdi. Kapot. Yo'q, hech qayerda nima taslim bo'lamiz bu yerda qishloqlar. Yo'q, nima taslim bo'lasan? O'z topamiz kapotni. Bu taslim bo'lmaysizlarmi? Men yutim kelyapti, axir kiyib olamiz bu oshpazlik kiyimini. Mana shu yerda o'tiramiz endi. Voy, so'yib ketdim. Voy do'stlar, yomon lekin qaltirab ketaman o'sha vashi chiqaman deb turibman. Shu yerdan jonimni qaraylik, jonim yana yarimta qoldi. Hozir jonim ketadi yana. Ovqatim yo'q, qornim ham ochib ketdi. Vashi so'yib ketdim lekin qishloq qilib yaq kiyganim yo'q, balkim taslim bo'lgandir yoki yo'q taslim bo'lmagan, sekin chiqib qolsammikin shu yerdan. Chunki meni qornim juda ham ochib ketdi hozir. Yoki polkalarda ovqat bormikin? Hozir ovqat topib issiqqina choy ichsam zo'r bo'lar. Qishloq bo'ti turgan ekan-ku. Choyda kapot topolmayapmiz-da. Ishimiz ham qolib ketyapti bo'ti. Kapot tezroq chiqa qol. Chiqmaydi, baribir biz yutamiz ham. Taslim bo'lsalaring-chi, nima taslim bo'lyaptilar? Xos topamiz kapotni, xos topamiz, taslim bo'lmaymiz-ku. Sandiq ochamiz. Nima? Kim sandiq ochdi? Bo'ta tushunmadim. Kim sandiq ochdi? Xudo qilib sandiq ochilib qoldi. Men-ku axir bu xuddi olamiz, nima olsamki yana go'sht olaman. Qishloqqa yoq kelinglar. Nima bo'ta sandiq olsa o'zi ochilyapti. Tezroq bo'lish kerak. Qornim juda ham ochib ketdi lekin. Xuddi yeb oldim. Chota nonni yeb olamiz. Ich va pishirilmagan go'sht ekan-ku. Mayli, hozir hamma narsa ketib turadi. Qorin ochib yedi. Oddiy choy topganim yo'q lekin men qishloqlar chota sandiq o'zidan o'zi ochildi. Qishloqqa jiddiroq qo'yamiz. Qanaqa qilib sandiq o'zidan o'zi ochiladi? Bak bo'lgandir balkim. Bilmasam. Bo'ldi, men go'shtni oxirgi yeb oldim. Yo'q, men hozir o'lib qolaman do'stlar. Yo'q, men bu yerdan chiqishim kerak endi. Men bu yerdan chiqqanman. Hozir men yoki tamom bo'laman. Vashi so'yib ketdim lekin qishloqlar men topolmadim-ku, baribir to'g'rimi? Voy, mazanam chissiq ay boshi nima bo'lyapti? Muzdaydan suvga. Kapot turarmikin bugun? Nima turmas kerak? Qishloqqa yaxshi niyat qo'rgan turadi kapot albatta. Turadi, mana turyapti-ku. Axir issiqqina choy qilib beringlar kapotga. Bo'ldi. Nima bo'lyapti bu qishloqlar? Voy kapot, turding mana qayerdan? Turgan qishloqlar. Nima bo'ldi bu yerda? Kapot bilmasam, mana katta uyga kirsam saqirab turib buzlab yotgan ekansiz. Yo'q, qayerda bekin o'ylayapsan-a? Men xolodilnikda bekindim-da. Bo'ldi, tushuntiramiz. Qanaqa xolodilnikda bekinasan? Kapot vashi yaqinida olganmiz. Xolodilnikda nima bekinasam? Yana kimdir xolodilnik yopib qo'ydi deb boru. Kim yoqdi shu xolodilnikka kerakmi? Shu yoqib xolodilnik va bir şey so'yib ketdim. Kapot, men bo'ldim. Nima biz qoladi bu yo'tirib sanaqatdan bu xolodilnikda turishingda. To'g'ri etasan. Rahmat choy uchun sizlarga qishloqlar. Hoy, rahmat bu yoqqa olib keldinglar. Izzatmi men yutdimman. Kapot yutding albatta. Bo'ldi. Zato tuzalishi kerak edi. Biz restoranga qarashimiz kerak. Boringlar tezroq restoranga qaranglar, bo'lmasa men ozgincha tuzalib olay, ozgincha isinib olay bu yerda. Yaxshi qilasan kapot, isinib olib. Boshqa xolodilnikda bekinib o'tirmagan kapot. Albatta bekinib o'tiryapman xolodilnikda va qaltirab ketdim qishloqlar. Bo'ldi, boringlar. Hapsi ishidan ko'ringlar do'stlar. Chota yomon bo'ldi. Boshim og'ridi chunki muzdekkina joydan issiqqina joyga chiqdim va boshim aylanib olib ketdi.
lekin choy zo'r ekan, limon bilan yaxshi ham isishdi. Men bitta nonni ham mazza qilib yesam bo'ladi. U ani xolodilnik, jinniroq xolodilnik, endi xolodilnikka sotib olib yangisini olish kerak azlashni. Yaxshi ishlayotgan xolodilnik juda ham zo'r muzlatdi mana. Bo'pti do'stlar, oqishloq yoqganini qaranglar xolodilnikka. Yoqmaganda lekin yomon bo'lardi. Yoqmaganda men bemalol yutib ketardim. Bunaqa qiziq bo'lmas edi, mayli do'stlar. Zarto zo'r video chiqdi, to'g'rimi? Tillari olmay olamizda. Menga yana effektli berdi, yana menga jonli berdi doполнительно. Juda ham zo'r bo'pti do'stlar. Men aptechkani ham qilib olishim kerak hozir, dorilarni ham ichib olishim kerak. Bir poz yotishim kerak. Bir kun yo'da men ertaga restoranga ishga chiqishim kerak. Like bosishdan chiqmasin, obuna bosishdan chiqmasin.